TTV telekanali siz aziz muxlislar uchun yangi yilga yangi ko'rsatuvlar taqdim qilish maqsadida yana safarga otlandi. Qayerga deysizmi? Sayqali ro'yu zaminga mashhur sirli Samarqand shahriga. Shu yilning 19-dekabr kuni Samarqandlik estrada xonandalari ishtirokida Samarqandda yangi yil deb nomlangan ko'rsatuv tasvirga olinishini ma'lum qilamiz. Ko'rsatuvda Sanjarbek Hoshimov, Bahodir Turopov, Shahzodbek Qandimov, Nuriddin Nafasov, Ahadbek Sobirov, Shodiqul Polvonov, Daston va Farida, Lochinbek Nishonboyev, Sardor va Zilola, Retro guruhi, G'ulomjon Tursunqulov, Oxinjon Yo'ldoshev, Hasanbek Xo'jaqulov, Obidjon Komilov, Oybek Sulaymonov, Oybekjon Daminov, Samarqand guruhi, Diyorbek Davlonov, Karimbek Ergashev, Yunusbek Mamadaminov, Ravshanbek Tirkashev, Fazliddin Haydarov, Odilbek Ollayorov, Azizbek Shodiyev, Ozodbek Mezamov, Abrorbek Rasulov, Xurshidbek Abdiyev, Azizbek Norboyev, Dastonbek Tursunov, Mir Aziz Anvarov va Dilxush Yusupovlar ishtirok etadilar. Dasturda qatnash istagida bo'lgan Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo hamda Samarqandlik xonandalar 91 420 060 97 512 46 55 raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. Yangi yilingiz bilan!